Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi videomiz Sayora 10 ming shopdan bo'ladi. Manzilasi Ellikqal'a tumani, Bo'ston dehqon bozorining ichida bo'ladi. Sayora 10 ming shop. Yurtdoshlarga berajagimiz ko'p yerda, manzillaridan boshlab ketsak, tanishtirib, bozorning o'rtasida bo'ladi o'zi bina. Bilmaydigan odamning o'zi bo'lmasa kerak Sayora 10 ming shopdan bilmaganlar uchun. Yo'limiz yana Ibid darvoza, Kunbotar darvoza, Qirqizobod taksilar turadi. Kirib kelaverishimizda asosiy darvoza bo'ladi mashinalar kiradigan. Kirib kelaverishimizda yana Sayora 10 ming shop bo'ladi. Ha, bu tarafdan kelsak, yana qassoblar darvozasidan kirib kelaverishimiz bo'ladi. Sayora 10 ming shop esa o'rtada bo'ladi. Bosib, videoni kuzatishda davom etamiz. Eng zo'rlari hali oldinda bo'ladi. Xudo xolasa, Sayora 10 ming shopdan necha yangiliklar? Hamma yangilik Sayyor 10 ming shopda. Bizda yana maktab yarmarkasi boshlandi. Hamma narsamiz bor, daftarlarimiz. Yana 500 so'mdan ichi oq. 500 so'mdanmi? 500 so'mdan. Простой Oppog'i. Emas, oppog'i, soni cheklanmagan. Husnixat deysizmi, rasm daftarmi, kundalikmi, hamma turidan bor. Полный, masalan, uch qalamlarimiz o'tgan yil 40 ming, 45 ming sotganmiz. Bu katta variantlar ham bor. Bular 28 ming. Qalamni o'zi 10 mingdan boshlaydi. Yana bular bor 10 ming so'mdan. Bu kattalar ham bor, bunda 24 ranglilar ham bor. Yine. Bormi 25 ming so'mdan. 25 ming so'mdan. Ha, o'tgan yil 45 ming so'mdan sotdik, bu yil 25 ming so'mdan скидка ga tushdi. Bu yerda kundalik, katta, kichik hamma turi bor. Rangli qog'ozlar ham ko'p turlari bor. Раскраски, bog'chalar uchun rangli qog'ozlarimiz, qaychilarimiz, o'chirgich, клей, hamma narsamiz bor. Archig'ich, o'chirgich, qalam, клей, o'chirgichlarimiz, shtrixlarimiz hammasidan bor. 100% daftar, ruchkan turi bo'lsa bor. Papkalarimiz qizlar uchun 15 ming so'mdan boshlanadi. Bu yerda faqatgina qizlar uchun emas, bolalarimiz uchun ko'za papkalarimiz 40 ming so'mdan. Shu xohlagan papkani oladi 40 ming so'mdan. Xohlaganini oladi. 40 ming so'mdanmi? 40 ming so'mdan ko'za. Ko'zaniki faqat bolalarniki emas, qizlarniki ham bor. 40 ming so'mdan bular ham. Xohlagan. Bolalarniki ham, qizlarniki ham. 40 ming so'm. 40 ming so'm. Original. Hamma yerda 80-90 ming so'mdan kamini bermaydi. Arzon berdim degan yerdan 80 mingdan kamini olmaysiz buni. Bu turi ko'p buni. Bizlar papkalarimiz bir dona, ikki dona sotib, ertaga kelgan klientga tamom bo'ldi demaymiz. Soni cheklanmagan. Soni cheklanmagan. Hamma turi assortimenti bor. Женский ham bor, мужской ham bor. Ochiqini ko'raman desangiz, 40 ming so'mdan, bu 35 ming so'mdan. 40 ming, 35 ming. Xohlaganidan xarid etishi mumkin. Yine sizlarga soni cheklanmagan. 500 ming so'mlik xarid etgan xaridorlarimiz uchun 3 papkadan xohlagan birisi tekin. 500 ming Подарки. So'mga xarid etsalar shu do'kondan. Xohlagan Xohlagan birisi tekin. Tekinga подарка mi? O'zi saylab olib ketaveradi. Подарка. Sayyor 10 ming shop, odi bilan 10 ming shop edi. Shundan buyoqqa xohlagan narsangiz 10 ming so'mdan. Inshidan shulari. Shundan hammasi 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan xohlaganini xarid etishi mumkin. Qoshiq vilka deymi, ayollar uchun oshxona vositalarimi, xohlagani 10 ming so'mdan. Yine shuda ko'rganlaring 10 ming so'mdan. 10 ming so'm hammasi. Bu yerda yuvish vositalari, освежитель larimiz ham 10 ming so'mdan hammasi. Shu yerda ko'rib turgan kosmetikalarimiz, shundan bu yoqqa hammasi 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdanmi 10 shular? ming so'mdan. Bu yoqqa 10 ming so'mdan hammasi. Xohlagan narsasi 10 ming so'm. Mana bu salfetkalarimiz 5 dona bo'ladi ichida 5 ming so'mdan. Donasi 1000 so'mdan. 1000 so'mdan tushami 1000 donasi? So'mdan tushadi. 5 dona bo'ladi. 100 seradon salfetkalarimiz 10 ming so'mdan. Bular katta bo'ladi. 10 ming 10 so'mmi ming shu? So'm. Bundan tashqari, shu ko'rib turgan shampunlarimizni hammasi 10 ming so'mdan. Yine 10 ming so'mdanmi 10 ming shampunlar? So'mdan. Bu yerda ayollarni narsalari, посуда lari, hamma narsa bor. Посуда ni hamma turidan bor. Xohlasa arzoni bor, xohlasa простой i bor. Kosan ham 10-15 turi bor. Tovoq deymi, chaynik deymi, hammasidan bor посуда ni. Ayollarimiz xullas nima kerak bo'lsa topadi-ku. Topadi. Посуда larimiz. Посуда dan bemalol topadi. Assortiment ko'p. Bu yoq tarafda bogimalarimiz bor. Savatcha, bogima hammasidan bor. Посуда ning nechta turi bo'lsa hamma turidan bor. Bu yerda kamdan kam topiladigan tovoqlarimiz bor, osh tovoqlarimiz. Har xil varianti bor. Xohlasa детский, xohlasa katta. Yine palov yeydiganlar uchun-ku bu. Ha. Yine qo'lni qo'l deydiganlar uchun bu, брат lar uchun yana palov yeydigan cho'nqir-cho'nqir Soni tovoqlar. cheklanmagan. Tovoqlarimiz bor. Faqatgina cho'nqir emas, bu yaydaqroq ham bor. Yine. Undan tashqari yana bu yerda подарка lik narsalarimiz ham, посуда larimiz ham turi ko'p. Ha, Подарка olaman desalar, Подарка подарка lik olaman. berishlarimiz ham ko'p-ku. Ko'p. Hozirgi trendda yurgan paltolarimiz ham bor. Подарка uchun ham har xil narsalarimiz bor, arzon narxlarda beramiz. Har xili bor, assortiment ko'p. Yine ko'rib turganlaringdek подарка uchun yana nov desanglar, xudo xohlasa Sayora 10 ming shopda topiladi. Bu yerda yana choynak deysizlarmi? Paxta gulli deysizlarmi, yana choynaklar ham har xildan bor ekan. Bu yerda oshxona uchun hamma narsalarimiz bor. Rapida, tukat, yenglik, hamma narsasidan tortib dasturxonlarimiz, supuralarimiz ham bor. Supurani ko'jasi, prezidenti hamma turidan bor. Har xildan bor. Har xilidan bor. Kerak Assortiment kelsa ko'p. oshxona nov kerak bo'lsa topadi-ku. Topadi. 100% topiladi. Barchangizni Sayyoramning katta kutib qolamiz.